بسم الله الرحمن الرحيم. الدرس السادس، altıncı ders. معاني الكلمات. Sözlerin manaları. Saurun buka, siranun bukalar, dikun horoz, duyukun horozlar, kelbun it, kilabun itler, farasun at, afrasun atlar, muhrun taycak, amharun toychoqlar, soha qichqirdi o'tgan zamonda, yasihu qichqiryapti yoki qichqiradi, sih qichqir, siyahun mana bu arab tilida masdar deyiladi, qichqirmoq, baqaratun sigir, ajilun buzoq, ujulun buzoqlar, rakada yugurdi, yarkudu yugurayapti yoki yuguradi, urkud bu buyruq fe'li, yugur degan. Rakdun mana mastar yugurmoq. Dajajatun tovuq. Ana men, anta sen. Bu muzakkarga, ya'ni murskoy rod deyiladi. Agar anti qilsak, bu muannas bo'ladi. Anta bu endi muzakkarga tegishli, sen degan. Huwa u bu ham muzakkarga tegishli, hiya bo'lsa muannasga tegishli bo'ladi, ya'ni jinsiy rodga. Mata qachon? Mindan bu bozordan degandagi dan bor-ku, men bozordan kelyapman degi dan. Xoroja chiqdi, yaxruju chiqyapti yoki chiqadi, uxruj buyruq fe'li chiq, xurujun chiqmoq. Mana endi jumlalarni tarjima qilamiz. Huwa tilmizun, u o'quvchi. Ana muallimun, men o'qituvchi, muallim. Anta tilmizun, sen o'quvchisan. Al-farasu yarkudu, ot yugiryapti. Aynal muhru, toychoq qayerda. Addiku, mana bu yerda a bo'ladi, fatha bo'ladi. Addiku yasihu, xoroz qichqiryapti. Aynas sauru, buqa qayerda? Mata taqra'u, qachon o'qiysan? Urkud ya sa'idu, yugur ey Said. Ukhruj min al-fasli, sinfdan chiq. Ana aktubu, men yozyapman yoki yozaman. Huwa yasihu, u qichqiryapti. Ana tilmizun, men o'quvchi. Uktub ya Osmanu, ey Usmon yozgin. Al-muhru yarkudu fid-dari, toychoq hovlida yugiryapti. Aynal baqaratu, sigir qayerda? Fid-dari, hovli ichida. Huwa yashrabu shaya, u choyni ichyapti. Anta tashrabu shaya, sen choyni ichyapsan. Aynal farasu fid-dari, ot qayerda? Hovlida. Ana aqra'u ad-darsa, men darsni o'qiyapman yoki o'qiyman. Anta tafhamu ad-darsa ya Sa'idu, sen darsni tushunyapsan ey Said. Ana ahfazu ad-darsa, men darsni yodlayapman. Ahfazu degani men yodlayapman degani. Ad-darsa dars, ana men. Anta tanamu ala sariri, sen karavatda, ya'ni karavat ustida uxlayapsan. Tanamu uxlayapsan degani yoki uxlaysan. As-sarir bu karavat. As-sawru, mana bu yerda fatha qo'yaylik. As-sawru vav tepasida sukun bo'ladi. As-sawru ya'kulu, ho'kiz yeyapti. Ana arkudu, men yugiryapman. Ishrobishaya, choyni ichgin. Kulil xubza, nonni yegin. Al-muhru, mana bu yerga fatha qo'yaylik. Al-muhru yarkudu, toychoq yugiryapti. Aynal kalbu fid-dari, it qayerda? Hovli ichida. Ta'ala huna ya karimu,
أي كريم بو يرجى كيل. هو يأكل اللحمة و غوشنا ييبت. يأكل ييبت يوكي ييدا اللحمة غوشت. العجل في الداري بزاق خول ده. أين الدجاجة توق قيرته.